otasiz o'sgan qiz bilan gapirishga kuchinglar yetmasa, ularni bezovta qilmanglar. Ha deb kimdirni nolasini ko'tarishga bardoshinglar yetmasa, kimdirni dardini sabr bilan eshitib, uni dardiga darmon bo'lishga kuchinglar yetmasa, ularni bezovta qilmanglar. Otasiz o'sganini hisobiga momentida bo'shlik bo'ladi. Ayniqsa otasi tirik bo'lib turib, ota mehriga zo'r o'sgan qizlar. Siz uni hayotiga kirib kelsangiz, ishonchiga kirsangiz, mana bu bo'shlikka sizni qo'yadi. O'sha otasiga suyana olmagan, otasiga erkaligini qilmagan ishlarni sizga qilgisi keladi. Sizga dardini aytadi, sizga yig'laydi, qizg'onadi hammadan. Siz keyin jahlingiz chiqadi. Unaqa emas eding-ku deb, sen quvnoq qiz eding deb. To'g'ri, boshda quvnoq ko'rinadi, chunki ularning maskasi shu. Ya'ni termozashita. Chunki ularni himoya qiladigan otasi yo'q. O'zini o'zi kulib, hamma bilan urush janjal qilib, o'zini o'zi himoya qilib katta bo'lishadi ular. Keyin sizni mana bu bo'shlikka qo'ygandan keyin, sizga ishonganidan keyin sizga suyagisi keladi. Lekin siz bu narsalarni ko'tara olmasangiz, bunaqa narsalarga kuchingiz yetmasa, unaqalarni bezovta qilmang. Prosta hayotiga kirmang unaqa qizlarni. Ko'ngli bilan o'ynashmang. Chunki sizga ishonganidan keyin, sizni hayotiga qo'yganidan keyin, siz ham u qizni sindirib ketsangiz agar, u qiz baxtsiz bo'ladi. U dunyodagi erkak zotidan hammadan nafratlanadi.